çit vermez, dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz. Cidat dediniz, keladı dediniz. Sassada yok ki. O şu adamla yaplaştınız mı ozı? Kaçan gelerken nazar ham uyunu turmuşunu kursun ah. Yani Ceylan Nafas'ın kızı olmasa kimin farzanda? Vedat digan Yavuz'dan hakkında yarasını kütüş mümkün. Biraz dişleri buldun mu? Men boshidan beri faqat Tohirni nishonga olibman. Ammo ular bir-birlarini qo'llaydilar, og'a. Bir-birlardan kuch olishadi, bir-biriga yordam beradi. Agar men oralardagi ahillikni buza olsam, ana unda Tohir oila yoki nafas degan tanlov oldida chorasiz qoladi. Onajon noqulay bo'lyapti, keling o'z o'rningizga o'tiring. Yo, Tohir, bu kecha shunday bo'la qolsin. Kana olinglar, to muntazir bo'lmasin. Tohir. Tohir. Nima bo'lyapti? Hech narsa. Bu ovqatning ta'mi tuzi yo'q-ku. Buni ham tuzi yo'q. Yo'g'i? Tuz qo'shgandim-ku? Yo'q, yo'q. Dasturxonning ham, ovqatning ham tam tuzini yo'qotgan boshqa narsa bor. Bir kemtiklik bor. Yetishmovchilik bor. Murod. Labay domla, tur. Endi Mustafa akayni qo'lini o'p. Ovqatimizni yeylik. Ne'mat berganga shukr qilaylik. Murod. Dasturxonda arazlashilmaydi. Dasturxonga araz bilan o'tirib, dasturxondan araz bilan turilmaydi. Tort qo'lingni. Arslonim, qo'limning tayini yo'q bilasan. Aybga buyurma. Kel o'zimga, kel. Qurbon bo'lay senga, yangasim. Qurbon bo'lay senga, yangasim. Yangasim. Tohir. Qani o'g'lim. Unday qilmang. Bo'la qol, Tohir. Bo'la qol, tur. Aka. Jigarim. Senga aytdim-ku, tilimni tiya olmayman. Bilasan-ku. Ranjima, akasining ukasi. Kel o'zimga jigarim. Bo'yim ham yetmaydi. U kalta bo'lib qoldi, kalta bo'ldi. Shukr, ovqatning ham dasturxonning ham ta'mi yana o'ziga qaytdi. Qani olinglar, olinglar, marhamat. Xudoyimga shukr. Olinglar, yoqimli ishtaha. Ovqat sovmasin. Tohir. Labbay aka. O'g'ling bugun men sunnat bo'laman dedi. Bo'ladi, to'y qilamiz endi. Baka o'li kim bo'ladi? Siz bo'lasiz deb o'ylayapman. Yaxshi o'ylabsan. Baka o'l kim? Seni qochmasin deb ushlab turadigan odam.
Nimaga qocharkanman? Fotih, bolani qo'rqitma? Qo'rqadigan hech narsa yo'q. Uchidan bir ozgina. Nega Mustafa amakim ushlab turadi? Nega qochaman? Ol o'g'lim, ovqatingni ye. Murod menga anavini o'ldi deb xabar yuborgandi. Bugun Abdurustdan chiqib kelibdi. Bundan Kalililarning xabari yo'q albatta. Bu kimsa aniq nimalarni rejalashtiryapti. Bu xabarni Murodga yetkazishim kerak. Yomon ishlar bo'ladi, opa. Juda yam. Qayerda qoldi bu kishi? Qarab yuboringlarchi. Biroz oldin chiqdi. Hech narsa demadi. Osiyo haqida gapirmadingizmi? Bo'lmasa Fikret og'aning aytganini qilishga majbur bo'laman. Ya'ni bu safar qurol o'qtalish bilangina cheklanmayman, tushundingmi? Tushunarli, Vedatbek. Yaxshi. Endi boshimdan nari bo'linglar. Toqa. Men sizni yordam bering deb chaqiruvdim. Halol bering deb emas. Buni qanday ichasan? Sen bilan na qarashlarimiz o'xshaydi, na hayot tarzimiz. Tohir. Nafas. Sen bugun Mustafa og'a bilan urushib qolganmiding? Yo'q, urushmadik-kuya. Vedatning iqrorligini prokurorga bergani uchun Murodni urushganda biroz gap ko'paydi. Hammasi joyiga tushdi. Ya'ni yana men sababli. Nafas. Nima degandim senga? Tinchlik, Marsonim. Nima bo'ldi? Bolajonim, nima bo'ldi? Momoqaldiroqdan qo'rqdingmi? Unchalik qo'rqmadim, lekin biroz qo'rqqandayman. Voy, endi nima qilamiz? Hech narsa qilmaymiz. Ke o'g'lim. Men uni tushundim. Oppa. Bakya ul nima? Bilasan, bilib olasan. Bugun niyat qildik, ertaga ish ko'p. Hammasini hal qilamiz. Avval sunnat kiyimlari olamiz. Posho bo'lasan. Haligi mashinada ko'rgan bola bor-ku, esadingmi? Xuddi o'shanday. Buloq boshidaman, kela olasam. Nazar. Nazar.
senga nima degandim? Nima degandim? Nima degandim? Nima degandim? Nazarning atrofida o'ralashma demaganmidim? Demaganmidim? Demaganmidim, yaramas. Senga eshikning atrofida o'ralashma demaganmidim? Demaganmidim? Sendan so'rayapman. Demaganmidim? Demaganmidim? Jamil, Jamil, to'xtang, o'ldiraman. Aralashma, aralashma. O'ldiraman albatta. Dada! Dada, unday qilmang. Dada, kerak emas. Kerak emas. Jamil, qo'ying, iltimos. Jamil. O'ldiraman ko'pakni. Jamil, kerak emas. Jamil, qo'ying. Jamil, siz qamoqqa, u qabrga tushsa nima qilamiz? Yaramas. Iltimos. O'ldiraman. O'ldiraman. Ket bu yerdan. Daf bo'l. Qo'ying, yo'qolib ketsin. Hali bu eng yaxshi kunlaringiz. Borib akangga shunday de. Qo'ying, ketsin. Yaramas. Ketsin. Daf bo'l. Yo'qol. Jamil. Ko'zimga ko'rinma. Yana bir uray. Oy, yuring. Yana bir uray. Bo'ldi, qiling. Yana bir. Yaxshiman, Nazar. Sen ham yaxshi bo'l. Uxlamadingmi? Manzara chiroyli ekan. Uyqum kelmadi. Meni ham uyqum kelmadi. Nima bo'ldi? Bezovta qildimmi? Shu yerdaman. Shu yerdaman. Nima bo'ldi senga? Hech narsa. Tuzimisan? Hammasi joyida. Hammasi joyida, yaxshiman. Sen qopni berguni qaytib ketaver. Ayıbga buyurmaysan, sen ham bezovta qildim, lekin uyga bunday bora olmasdim. Fotihga qo'ng'iroq qildim. Javob bermadi. Uxlayapti shekilli.
Men navbatchi dorixonani topay, biror mal ham olay. Sen bularni ol, kiyimlaringni almashtir. Meni kut, xo'pmi? Berak. Uyga bor. Biror joyga ketib qolma. Qaytib kelaman. Uyga bor. Sovqatdim? Yo'q, biroz shabada junjiktirdi. Tohir. Nafas. Men senga sendan qahramon chiqadi, lekin umr yo'ldosh chiqmaydi dedim. Ha, aytding. Men bugun yigit bilan sen baliq tutayotganingni kuzatdim. Xo'sh, nimani ko'rding? Birinchi marta emas bu. Bilasanmi, yigit sening yoningda juda xursand bo'ladi. Biror nimani gapirib bersang, ko'zlaringga qaraydi. Seni juda yaxshi ko'radi. Tutgan balig'imizni otmasak yaxshi bo'lardi. Berak. Xayrli tong. Sen boshimda qarab turdingmi? Men qachon uxlab qoldim? Og'rimayaptimi? Og'riydi-ku, lekin qattiq og'rimayaptimi demoqchi edim. Yo, yo, yaxshiman. Tur ketamiz. Hozir bitta yarimta ko'rsa, bizni noto'g'ri tushunishadi. Qani ketdik, bo'la qolinglar. Yugur, yugur, yugur. Kepolvonim. Tohir, nafas. Qayerga ketsangiz ham bir piyola choy ichib ketdinglar. Ish ko'p, yangam, ish ko'p. Ko'chada biron nima yeb olamiz. Mayli, ko'rishamiz. Mayli, oq yo'l, yaxshi boringlar. Xayrli tong, aka. Xayrli tong, Fotih, kel. O'g'lim, seni och qo'yishdimi? Sekirroq ye. Bu nimasi, bolam? Onajon, shoshiyapmiz. Osiyo, bo'la qol. Nega? Nima nega? Shifokorga boramiz. O'g'limni ko'raman. Fotih, somsadan uzat. Oling, aka. Yangas qayerda? Umi. Haligi. Nima? Barvaqt chiqib ketuvdi, ishi bor ekan. Shunaqami? Sen ham choyingni ichib, ishxonaga bor. Non nasibaning ustida tur. Men ham ishimni bitirib boraman. Xo'p, aka. Sekirroq, Mustafa, sekirroq. Tiqilib qolma. Onalik qilyapsiz-a, onajon, ertalabdan. Onam degan bolasining tomog'idan o'tayotgan luqmalarni ham sanaydimi? Tavba qildim ey. Sanayveradi, sanayveradi. Men borib kiyinib chiqay. Bo'la qol. Xudoyim. Bor, bor. O'zingga shukr. Osiyo, sekirroq. Qani arsonim? Orqaga o't. Kamarni taqib ol, xo'pmi? Yaxshilab taq. Ofarin.
Tashqarda nonushta qilmoqchi edim. Teshik kulchaning hidi shunday shirin chiqdiki, balki esmayam nonushta qilmagandir deb o'yladim. Pishloq ham bor. Menda choy bor. Unda kuchlarni birlashtiramiz. Juda yaxshi bo'lardi. Qayerdan kelyapsizlar? Kim seni bu ahvolga soldi? Hech narsa bo'lgani yo'q, onajon. Kecha tunda ikkita mas bilan olishdim. Boshqa narsa yo'q. Nima deganing bu? Hech narsa yo'qmish. Aft angoringa bir qara. Kim edi ular? Tanisanmi? To'g'risi tanishib olmabman. Olishayotganda vaqt topib ismlarini so'rashni unutibman. Bo'ldimi? Sen menga aytchi. Murodning yonida nima qilib yuribsan? Yonida emasdim, yo'lda uchrashib qoldik. Yo'lda uchrashdingizlar. Demak, yo'lda. Men u yo'llarni yaxshi bilaman. To'xtachi. Men Jaylanga qarang. Alo kayfiyat, beg'ubor tabassum garovi. Galaxy ichlarim. O'g'limning sunnat to'yiga.
Gerçi taklif kılınmasam ham. Bormasam bo'lmaydi. Nima bo'lgandayam otasiman ku axir, to'g'rimi? Hamma joyini alg'ov-dalg'ov qilmoqsan shunaqami? Gohida alg'ov-dalg'ovlik bo'ladi og'am. Menga qarang. Siz bilan meni qarashlarimiz biroz farqli og'a. Masalan, men sizdek sabrli bo'lolmayman. Ya'ni, noto'g'ri tushunmang-ku, siz juda ham cho'zib yuborar ekansiz. Sinadim, kutdim, sabr qildim. Lekin kutgan har kunim, sabr qilgan har kunim mendan bir narsamni tortib olaverishdi. Endi mendan o'g'limning sunnat to'yini ham tortib olishyapti. Siz uchun ham bunchalik kutish, bunchalik sabr qilish noto'g'rilik emasmi, og'a? Yig'lamaysan, xo'pmi? Arslonim, yig'lamaydi u. Yig'lamaydi poshon. Qani boshlang. Og'ritmasdan. Qani bo'la qoling. Og'ritmasdan, doktor, og'ritmasdan. Xudoga shukr, bo'ldi, qutilding. Bo'ldi. Joning yomon og'ridimi, bolajonim? Bo'ldi, o'tdi, ketdi. Unda birinchi sunnat hadyani men beraman. Qara, mana, buni mana bunday ochasan. Lekin qara. Buni ortida ham bor. Buni uchi tig'li, ammo hech qachon tirik jonzotga ishlatmaysan, xo'pmi? Tushundingmi? Ha? Qani ol, mana bunday yopamiz. Yaxshilikka buyursin. Aka? Ha? Otam u pichoqni sizga berdimi? Sizniki bo'ldimi demak? Judayam yoqdimi, Tohir? Ha, judayam. Unda ola qol. Chindanmi? Albatta. Esladingmi? Unutish mumkinmi? Tomga chiqib gaplashgandik-a? Omon bo'ling. Sen ham omon bo'l, jigarim. Nafas kelin. Kelin, Robbim kamolini ko'rishni nasib qilsin sizlarga. Aytganingiz kelsin. Ilohim shunday bo'lsin. Aka, sizga aytadigan gapim bor edi. Qulog'im senda. Ko'rkam yigitsiz-u, keyingi paytlarda biroz qorin qo'ydingizmi deyman? Yana ham bilmadim. Qanaqa qorin? Shu qorinmi? Nima deyishardi buni? Salobat, Mustafa, salobat. Ha, salobat bu, salobat. Bir narsani o'yladim. Nimani o'ylading? Yana nimalarni o'ylayapsan, gapirchi. Qara. Qara tentak. Qamishdan bel bog'labsan. Yana nima boshlaysan? Oh, so'lim Trabzonim. Noming tutsin dunyoni. Bugun xoron tepayin. Chal mug'anni sozingni. Ostammi? Kela qolchi qana ke. Thank you.
Juda xursand qildingiz, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Rahmat. Kelib turinglar. Mayli. Xayrli oqshom. Tashakkur. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Xayrli oqshom. Juda xursand qildingiz. Rahmat. Xayrli oqshom. Biz ham endi asta-sekin qaytaylik. Hali biroz o'tiring, Usmon otam. Qo'y, men keksa odamman. Birozdan so'ng uyqum keladi. Uxlab qolsam keyin uyg'ota olmaysiz. Bolajon, siz charchoqni hech bilmasingiz-ku. Yo, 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 chindan ham charchadim. Ketaylik. Usmon domla, men sizni tashlab ketaman. Esma xonim ham qaytadigan bo'lsa. Sizni ovora qilamanmi? Obbo, ovorasi bormi? Hali o'zimizning ukamiz-ku. Tashlab qo'ying, Ali, iltimos. Qara, yangang nima deyapti? Tashlab qo'ysin, jonim. Kech bo'ldi, men ham qaytsam bo'lardi. Qoching, qoching. Vaqt allamahal bo'ldi. Siz politsiya xodimisiz. To'g'ri aytasan, Mustafa. O'zimiz qolib biroz o'tirsak degandim. Keyingi safar, qizim. Shunday niyat qilamiz, qizim. Ilohim bundan ham yaxshi kunlarga birgalikda guvoh bo'lishimizni nasib qilsin deymiz-da. Amin. Hammangiz salomat bo'ling. Sog' bo'ling, og'a. Rohatini ko'ringlar. Rahmat, og'a. Katta rahmat. Omon bo'linglar. Bo'pti. Sog' bo'ling, Usmon ota. Usmon ota. Xayr, qizim. Sog' bo'l. Do'stim meni. Lekin ehtiyot bo'lib yur. Sekin-sekin. Usmon opa. Ko'rishguncha. Minnatdorman, Ali. Muborak bo'lsin. Ali, sekinroq yur. Xo'p bo'ladi. Tushundim, tushundim. Xayrli tun. Mustafa! Go'zalim, sen ham ishingni tugatmadingmi? Juda ko'p tilla taqishibdi. Men ham yordam beray. Mayli. Osiyo opa. Dağlar undu manli hiç geçit vermez. Dalgalar alur da geriye vermez. Sara, esma advokatga ko'ngil qo'ydimi? O'g'illi bo'laman deb yer ko'kka sinmayapsiz. Qizingiz qizg'anyapti. Shunaqami? Boring, ko'nglini oling. O'zimizni xonada boring. A, nima bo'ldi? Gapirchi. Ukam kelsa meni yaxshi ko'rmay qo'yasiz. Oh, jigar poram mening. Otalik so'zim. Esingdan chiqarma. Otalar va'dasini bajaradimi? Albatta bajaradi, qizim. Alo, kayfiyat? Beg'ubor.